O'zim bilmagan holda gapirgan edim. Yuragimdagi bor narsani gapirgan edim. Turmush o'rtog'imga gapiraman. Yaqinda qizingizni to'yi bo'ladi. Albatta keng. Duo qilsa baxtli bo'lar ota qizini. Armon bilan o'z uyimga yetmoqdaman. Sizning to'yga kelsangiz bo'ldi, duo bersangiz bo'ldi. Biz boshqa narsa so'ramaymiz. Armon bo'ldi to'yda sizga ta'zim qilib. Judayam ko'p aloqaga chiqishdi. Surxondaryolik, Namanganliklar, Andijonliklar ham chiqishdi. Yordam beramiz. To'yingizga albatta qatnashamiz dedi. Birovlardan narsa so'rab, yo yordam bering deb so'ramaganman. Birikta tushunmagan insonlar noto'g'ri o'ylaysizlar. Men to'g'ri ko'nglimda gapni aytganman. Yuragimda bor narsani aytganman. Xursandam bo'ldim. Uyaldim ham. Nimaga uyaldingiz? Hamma har xil fikr bildiradi-da. Hayolimdan o'tmagan narsalar bo'lib ketdi. Men faqat yuragimdan aytaman. Televizorga chiqib ketishimni ham bilganim yo'q. Hattoki to'y qilaman deb paxtaga kelib shu narsalar bo'lib ketdi-da. Qizim ko'p aytardi, to'yim bo'lsa bar otamdan duo olib chiqib ketsam ya, deyar edi. Bir marta to'y bo'ladi, yuragida tuyum bo'lib qolmasin deb aytdim. Gerçek bu sen yüreği boşaydı mı şu insanın deyip diye maksatta etkendim. Başka kızların toyunu görgende yığılaşını haklamayımın. Bu işin deyip hem toylarga varsa otası gibi tavap kal etken peyit kızım yok hop kal attı. Yığıla oturgen bula. Min dedi meyle toyum kaç bulsa min kaytıp çıkamam deyip. Kimden dua alamam dedi. Şu kigen deyem etken. Ama şuradan dadam chiqib qolsa nima deyirdingiz deb yuragim ezdi. Shu kuni sizlar keldirangiz. Mana shu gapni o'zim yuragimdan aytdim. Havas qilib yerimni sharmanda qilib ya, ukalarni sharmanda qilish uchun aytganim yo'q. Bolalar hali ham dadasini yaxshi ko'radi. Yurtdoshlarimga aytmoqchiman. Ayollaring tashlab ketmanglar, farzandlaringni tashlab ketmanglar. Baribir bir ona ota ham ona ham bo'larmar ekan. Mehr beringlar bolalaringa. Boshqalarni otasiga qarab qolmasin. Meni ham otam bo'lganda edi deb. Juda ham erkaklarimiz hozir uylanyapti-da, tashlab ketyapti bitta farzandi bilan. Lekin shu farzandga tirnoqqa zor bo'lganlar bor. Birovni bolasiga boqib katta qilayotganlar bor. Ya olmasa 10 yılla farzand ko'rmay ayolini tashib ketmaganlar bor. Kechirimni bo'lish kerak. Juda ham qiyin ham ota bo'lish, ham ona bo'lish. Rizqisini Alloh beradi, lekin tarbiya degan ota kerak ekan, baribir kerak. O'g'il bolalar har joydan topib ketadi, ya ko'nib ketadi. Qiz bola ko'nmas ekan. O'qita olmayapman. Qizim shifokor bo'lish kerak edi, doktor bo'lish kerak edi. Hozir ham aytadi, shifokor bo'lay deydi. Qizim, yetkaza olmayman, mayli deyman. Mayli, aya sizni qiynab qo'ymay deydi.